Munavvara Keldoyimizni xursandchilik onlariga tashrif bergan aziz do'stlar barcha-barchani xush ko'rdik. Qaramlariga hasanot. Bugun eli nazarda, eli duolarga dohil bo'lib elga to'y inomat etayotgan Do'xir akam Asrorboy to'ylari muborak bo'lsin. Farzandlari to'yning asosiy guvohlari kelin-kuyovlarimiz do'stimiz kuyovdona Nursultonjonga sevgili yorlari kelin singlim Dilramaxon bugun sizlarga baxt tilaymiz. Olam bor. Sizlarga baxt hamroh bo'lsin. Bir-biringa bo'lgan muhabbat sizlar hayotlaring mobaynida chambarchas bog'lasin. Alloh xazinasidan baxt, nur farzand ato etsin sizlarga. Sizlar baxtlaringni ko'rib Asror akamni dillarda shukrona har gal yangrasin. Bugun Nursultonjonni Dilramaxon muhabbati ila ajoyib bir ishda bog'lamoqda akam Asrorboy. Kelin singlimiz otalar Ixtiyor akam onalari Sayyorahxon ham quvonchlari bir olam xudochilik, ahlchilik, mingilchilik bog'layotgan ishlari ilohim abadiy bo'lsin. Bugun Ixtiyor akamni tabarruk tarbiyasi qalbiga jo qilgan singlim Dilravoxon dargohga toshdek botib baxt olsin ilohim. Bugun sizlarga baxt tilaymiz. Uyda tug'ilsa bola har kim yaxshi o'y qilar. Sevinchdan to'kib jola o'zbek topsa to'y qilar. Kunini ulab tunga yig'lar yaxshi kunga pulni tugib tugunga o'zbek topsa to'y qilar. Aytish uchun dil izhor san tortishar do'st diyor har yili takror takror o'zbek topsa to'y qilar. Yangrar karnay ovozi hamda hofizning sozi mehmonlarni qilib rozi o'zbek topsa to'y qilar. Xush ko'rding xush keling der bugun o'ynab kuling der butun umr to'kib ter o'zbek topsa to'y qilar. Qo'ylar so'yib osh berar, charchoqqa bardosh berar, qiziqtirmas. Zeb o'zar o'zbek topsa to'y qilar. Ilohim barchani topgani to'yga buyursin. Davramizdagi tabrik so'zlari inom etadi. O'g'am bo'lsa bobojon keladi. Nursultonjonning do'stlari, dugonalari singlimiz Fayzi Niso ila marhamat. Navbatlarga qutlab olamiz kelin-kuyovlarni ajoyib tilaklar bilan. Yonginangda turib, qo'llaring tutay. Yonginangda turib, baxtimga yetay. Yonginangda turib, yonib yondiray. Yonginangda turib, sog'insam yetay. Yetti bor aylanib, dahri dunyoni o'zing ayt toparman izlab nimani? Hech narsa kerakmas, topdim ko'z sani. Yonginangda turib, bu umrim o'tgay. Sensiz men kuylari mahzun navoman, sensiz men mavjlari tingan daryoman, sensiz men mehrga tashna sahroman. Yonginangda turib, sog'insam yetay. Nursultonjon, sog'inch sizlarga hamroh bo'lsin. Bir-biriga bo'lgan muhabbat sizlarni tark etmasin. Otaga, onaga bo'lgan muhabbat, oilaga, vatanga bo'lgan muhabbat sizlarni yuraklariga nafis bo'lsa, u baxt keltiradi, u davlat keltiradi, u havaslaringni ola keladi. Muborak bo'lsin muhabbatlaringiz.